Inson qaysi kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar avvalo atrofdagilarga, o'zidan keyingi avlodga yaxshi xulqi va bilimi bilan o'rnak bo'lishi lozim. Ayniqsa biz ustoz murabbiylardan ko'p narsa o'rganamiz. Shu bois bo'lg'usi pedagoglarda bu kabi xislatlarni talabalikdan shakllantirish maqsadida Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetida uslubiy seminar bo'lib o'tdi. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Talabalik yoshlikning eng yorqin davri, ammo bu davrda yoshlarning tabiati o'zgaruvchan bo'lib, hayotda to'g'ri yo'lni tanlashda ikkilanishi kuzatiladi. Ayniqsa bugungi globallashuv o'zining ham yaxshi, ham yomon ta'sirini ko'rsatayotgan paytda, ularni mustaqil fikr, milliy g'oya, tafakkur va albatta bilim salbiy ta'sirlardan saqlashi mumkin. Shu bois yurtimizning oliy ta'lim muassasalarida talabalarning bilim olishi bilan bir qatorda tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni jihatlar e'tiborga olinib, mutaxassislar ishtirokida universitetning akademik guruh murabbiylari uchun seminar o'tkazildi. Unda talabalar bilan ishlashda guruh rahbarining o'rni va vazifalari atroflicha muhokama qilindi. Tashkil etilgan seminarda asosiy ko'zlangan maqsad yoshlarimizni har xil oqimlarga qo'shilmasliklari uchun amalga oshiriladigan ishlar, ular o'rtasida huquqbuzarlik, jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlarni tizimli tashkil etish maqsadida amalga oshirilmoqda va bu jarayonda yetakchi mutaxassislar taklif qilib, ularni ma'ruzalari tinglandi va bu borada bugungi kunda professor o'qituvchilarimiz, murabbiylarimiz oldida turgan muhim vazifalar belgilab qo'yilgan. 2 kunlik o'quv seminar orqali talabalarimizga yanada bilimlarini ularni kuchaytirish, ularni bo'sh paytidan ham unumli foydalanish haqidagi fikrlar bo'lib o'tdi. Bunga asosiy sabab ular har xil oqimlarga kirguncha emas, ungacha bo'lgan jarayonlarni nazoratini kuchaytirish haqidagi ma'ruzalar bo'lib o'tdi. Bugungi kunda universitetda 8000 dan ziyod talaba 350 ga yaqin akademik guruhlarga ajratilgan holda tahsil olishmoqda. Ushbu guruhlarning rahbar murabbiylari har bir talabaga nafaqat dars jarayonida, balki o'qishdan tashqari paytda ham mas'ul bo'lib darslarni o'zlashtirishi, xulq-atvori va yashash tarzini ham doimiy nazorat qilib borishadi. Murabbiy eng avvalo qanday bo'lishi kerak? Murabbiy bu talabalarning dardini biladigan, ular bilan ishlashni biladigan, ya'ni talabaning ichida, yuragida, qalbida nimalar kechayotganini bilish kerak. Buning uchun murabbiylikdan ko'proq e'tibor, ko'proq ularga nisbatan ko'proq kuzatuvchilik talab qilinadi. Shuningdek, seminar davomida universitet murabbiylar kengashi 2012-2013 o'quv yildagi faoliyatini tahlil qilib, 2014 yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ma'naviy ma'rifiy ishlar rejasini shakllantirish bo'yicha tavsiyalar berdi. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, yoshlar.